Sanga gul olib keldim man. Voy, hayotim buncha chiroyli, rahmat. Beting qursin. 30 yil katta qilgan onaga gul yo'q. Kecha tushgan xotinchasiga gul olib kelgan. Ona, sizga kecha olib keldim-ku gul. Yo, menga xuddi shunaqasidan kerak. Ber, ana ona. Buningga qo'li tegdi, boshqa olib kel. I feel good. Tarararara. Sanga nosga olib keldim man. Voy, mangami, xursand bo'ldim. Mana keling, rais buva, mana qarang, o'z ko'zingiz bilan qarang. E, xotinga носки, onaga shimildiq. Mana, men oyoq yalang yuribman, menga носки yo'q. E, ona, sizga doim paypoq olib beraman-ku, ayting bor-ku. Yo, qachon olib berdi? Yo, olib bersa kiymaymanmi mana? Olib bersa maqtab maqtab kiymaymanmi? E, man sanga shokolad olib keldim. Voy, buncha yaxshisiz. Mana, qadrli azizlar, o'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, kechalari bedor bo'lib, bolaga non suv berib chiqqan onaga shokolad yo'q, lekin 4 kunlik kelinga shokolad bor. Ona, shokolad yomon ko'raman derdingiz-ku siz. Yo, men xuddi mana shunaqa yong'oqlisini yaxshi ko'raman. Beraymi shuni? Yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Kir. Sanga tropik meva olib keldim. Voy, Ha, beting qursin. O'sha tropik mevaga tiqilib o'l. Olyapsanmi? Mana, qo'ni qo'shni, ko'ringlar. Mana, kechalari bedor bo'lib boqib chiqqan onaga tropik meva yo'q. Ona, kecha olib keldim-ku sizga. Minnat qilma. Minnat qiladigan bo'lsang olib kelma. Ona, keliningiz bilan shunday ishonch do'koniga borib kelay. Ha, bor, bor, bor. Hayotim, endi ishonch do'konlaridan Xitoyda ham yo'q narxlarda xarid qilishimiz mumkin. Yo'q, e? Avalon konditsionerlar 6 million 3 ming so'm. Ye. Shivaki gaz plitalari 2 million 299 ming so'm. 32 tali Maytech televizorlari 1 million 39 ming so'm. 7 kiloli LG kir yuvish mashinalari 5 million 565 ming so'm. Yo, zo'r ekan. Shundan bitta olaylik. Yo, hozir onamlarga televizor olamiz, kirmoshdan ertaga olamiz. Tinchlikmi? Kecha aytgan narsasini olib bermadim-da, sizga televizor oldim. Olib ber, bolam, shuncha mehnat qilyapti, ishimizni qil, olib ber. E, Ayol kishini ko'ngli nozik bo'ladi, bolam. Olib ber degan narsasini olib ber. O'zi sizga aytmasdan bitta tilla uzuk olib berganman. Ya, beting qursin, odam bo'lmading, odam bo'lmading-da. Aliya, bu xo'rlangan qaynonalar kompaniyasimi? Tez yetib keling. Dada, men Rossiyadan keldim. O'g'lim! Ey, akam keldilar. E, o'g'lim, ana endi to'yni qilamiz sani. Ha, to'y bo'lsa to'yda. 12, 13, 14. O'g'lim, menga bitta yangi kostyum shim olaylik. Bu bilan qudalar oldiga uyalaman-da. Michael Jacksonning kostyum shim bilan shlapasi bizni zo'r o'laydi-da. Bo'ldi, dada. Ha, молодец. Manga qunduzni terisidan shuba bo'lsa, yoqasiga tulkini dumi osilib tursa, Ona, yoz-ku, hozir issiq-ku. olib bermasa, olib bermayman deb, man o'g'lim to'yiga shunaqa shuba kiyaman deb niyat qilganman. Mana, mana, mana. Man bilan yettita dugonamga seren rangli ko'ylakdan tiktiraylik, kelin salomga kelibdi, kelibdi degan bunday bunday qilamiz. Bunday qil. Ha, ma, tamom. E, bu yana 1400. E? Yettita dugonamga hamda ularni puli yo'q, siz Rossiyadan kelgankusiz. Yo'q, Rossiyadan keldi deb men. Ey, menga 1000 dollar ber, restoran gaplashib kelay. Ha, mana. Sani to'yingga 10 ta barmog'imga 10 ta tilla uzuk toqaman deb niyat qilgandim. Keyin o'ylasam, xato bo'libdi, kerak emas ekan. O'shada kerak emas, ona. Undan ko'ra 10 grammli tilla zanjir olib berasan. Mushtumdek koloniya ham bo'lsin, ko'zlari olmosdan, ha? Olmosdan. Manga, ona. Ha, o'g'lim. To'yingizga 100 dollarlik salon gaplashganman. 100 dollar bo'lsa, ma. Yettita dugonamga hamda. Qani, o'g'lim to'yga keladimi o'zi qilsin, ey. Xola, bir 50 ta akvarium olib keldim, qayerga tushiray? Akvarium kim aytgan sizga? Men aytganman, to'yxonaga dasturxon o'rtasiga qo'yamiz, chiroyli chiqadi-da. To'yga Munisa bilan Luizani aytsang, Luiza boshlovchi bo'ladi, Munisa qo'shiq aytadi. Bobo, qimmatda ular. Ha, bo'ldi, olib kelaman, qo'ying, olib kelaman. Menga bitta telefon olib ber, qudalar oldida avtoritet bo'ladi. Pulim qolmadi, bobo. Ya, bu yoqqa yur. Milliy bog' metro bekatidan chiqqaningda to'g'risida Highland Electronics yur. Bir iPhone 13 Pro Max'dan 17 Pro Maxgacha Samsung'ning hamma modellari bor. Ana bera Dyson fenlaridan Dyson пылесос larigacha bor. Rahmatli buving bilan ko'rib. Avval bitta iPhone olib ber. Bobo, aytdim-ku, pulim kamroqda. Ha, bu yerda boshlang'ich to'lovini qilasan, telefonni beradi, qolganini muddatli to'lovga bo'lib, bo'lib, bo'lib to'laysan. Zo'r-ku, ha, oling, qanaqasidan olasiz? Mana bu oranjisini olaman. To'yga Munisa keladi, keyin uni munoi съёмка qilaman. Oqshom qo'ynida. Dada, men o'ylab ko'rdim, katta bo'lsam, Katta bo'lsang futbolchi bo'lasan, bacham. Ronaldinho Peleda golni dang qoqasan, тренировка ni boshla. Dada, men o'zim Futbolchi bo'lasan, tamom deyapman, ey be. Ha. Nima balo tapilyapsan yana? E, dadam aytdilar, men futbolchi bo'layotganim. Bitta to'pni orqasida kuchukdek quvalashing qoluvdi. Ey, mani ota bobolarimdek doktor bo'lasan. E, doktor? Yuragim, pochkam. Nima qilyapsan, yech xalatni? Dada, onam aytdilar, man doktor bo'layotganim. San военный bo'lasan, bu uyga man aytganim aytgan. Военный? Dadam harbiy bo'lasan dedilar-da. Hech qanaqa военный payinli bo'lmaysan, amakingni oshpaz bo'lasan, tamom. Oshpaz? Jiyan, oshxonada nima qilyapsan? Ha, xola, onam aytdilar, amakimday zo'r повар bo'layotganim. Hech qanaqa oshpaz bo'lmaysan. Meni kasbim eng zo'ri, o'zim o'rgataman. Sut, qatiq, qaymoq. Xola, o'zi bundan normal pul topsa bo'ladimi? Zo'r pul qoladi. Uchastka mashina hammasini shuni pulidan qilgan. Hamma to'g'ri aytyapmanmi hozir? Qani, kefirdechi? Kefir. Yo'q, kefir emas. Kefir deb ayt. Kefir. Sendan chiqadi. Aha. Ajiyan. Assalomu alaykum tog'a. Alaykum. Men xolam bilan kefir sotyapman. Hech qanaqa qatiqchi pasiqchi bo'lmaysan. Mana tog'a kasb seni haqiqiy kasbing. Mana jiyanim hozir polvon bola o'z mahoratini ko'rsatadi. Nima qilaman tog'a? Salto otasan, 1-2 so'm puling olamiz. Ana mahoratini ko'rsatadi. Salto ot, salto ot, ot, ot. O'zi noto'g'ri sakradi. Bu военный bo'ladi bu. Oshpaz bo'ladi bu. Kefirchi bo'ladi. Yo futbolchi bo'ladi bu. Doktor bo'ladi. Dorbozchi ham yomon emas. To'xtanglar, meni ham eshitinglar. Uyda qanaqa masala hal bo'lsa, o'shanda meni ham o'z fikrimni bildirishga haqqim bor. Kerak bo'lsa bu masalada vakolatli organlar bor. Qonunda ham kiritib qo'yibdi 15-modda. Iltimos, meni ham eshitinglar. Men uchuvchi bo'lmoqchiman. Dorbozchi bo'lar, tepada yurasan, shuni effektini beradi. Yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dada, biz aka pahlavon jo'ram keldi. Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? Hojiyanki. Ha, bu ko'ndiradi o'z dadamni. O to'y qachon endi tog'a? Sunnat to'yimi? Kuzlaga nasib bo'lsa. O bu sunnat bo'lgan-ku. Ukam aytyaptilar, yur onamlar oldariga boraylik, to'g'ri ko'ndirgin. Xola, siz ham o'ziz ham ishlab shunday charchab ketdingiz endi, nima desa bo'larkan endi, jo'ram bir. Ha, shuni aytaman-da, qiynalib ketdim-da. Endi jo'ray bir pul yig'ib, ha, Ha, to'y deylar hozir. Sanatoriyaga olib borsa, mazza qilib dam olib kelaman-da, ha, polvonim. Sen so'ramayapsan, bir to'g'ri so'ra. Sen shunday jumla tuzginki, uni ma'nosi erkinni to'yi qachon bo'lsin? Xola, erkinni to'yi qachon? Eh, bolam, buni biz ham bilamiz. Erkinjonni boshimizga yostiq qilmoqchi emasmiz. Lekin ro'zg'orni tortish oson emas. Haqiqatan xolajon ro'zg'orni g'or deydilar. Lekin bu eplaydi xolajon. Men aytolmayman, nima deyishni bilmayman. Dada, ona saniki, o'zing nima qilsang qil. Bo'ldi, o'zim gaplashaman, boshingdan qolsin. Dada, ana qo'shnimiz nevaralarini o'ynatib maza qilib yuribdi. Siz ham shunday yurasizmi yo? Haqiqatdan men ham ketdim, uni nevaralarini o'ynatib kelaman. Nima dey? Kim olib kelay bularga? Yo'q, dangal aytinglar, uylanma. Tonglarning darasi, chavandoz yigitning sarasi. O'g'lim, sen kasal bo'lma, sen kasal bo'lsang, men nima qilaman? Ayt, qanaqa choy ichasan? Ko'k choy, asal choy, limon choy, bodring choy, pomidor choy. Ona sal tomog'im qirilgandaymi? Kelin, кипяток olib keling. Oyijon, hozir olib keldim-ku. Yangi olib keling. Oyijon, temperaturam 42 bo'lib ketibdi, qarang. Nima qilibdi 42 bo'lsa? O'zi ayollarning нормальный temperaturasi 42 bo'ladi, erkaklarniki 36 bo'ladi. Oyijon, hech bo'lmasa bitta кипяток ichay. O'zi ana shunaqa har kun кипяток ichib, suvdan qarz bo'lib ketdi odam. Nimaga chiqding? Joyingga kir, yot. Yaxshiman ona, shunday mollarga qarab kelay, och qolib ketdi. O'lib ketsin o'sha mol, sani joningni aziz emas, bolam. Qo'y yog' olib keldim, belingga surtamiz. Tuxum olib keldim, bo'g'imlaringga surtamiz. Чеснок olib keldim, boshingga surtamiz. Yot. Shart emas edi. Ha, kelin, nima qilyapsiz? Oyijon, mazam bo'lmayapti, ozgina dam olay. Mollarga qarang. Oyijon, doktor chaqiraylik. Nima? Doktor kelib mollarga qarasimi? Yo'q, bo'ldi, ketyapman. Onajon, yechaylik, men isib ketyapman. Jim tur o'g'lim, sen kasalsan. O'sha payt mani aytganim qilib, Nekrov schoolda o'qigan birorta doktor qizga uylanganingda, hozir senga qarardi. Sevaman, o'laman, kuyaman deb topgan qizingga uylantirdik. Mana hech narsani tushunmaydi. Oyijon, eshitib turibman gaplaringizni. Voy, qo'rqib ketdim, xijolatman, ey. Mollarga qaradingizmi? Bahor keldi, ariqlarni qozamiz. Hammaga 10 metrdan to'g'ri kelib, kiyiming alsirib chiq, ketdik, qozaylik. Hozir. Qanaqa hashar? O'g'lim bormaydi, u betob. Qasilar joyimizga tashlab ketmaymiz. Yo'q, pulini bering. Pulini? Mana kelinim borib, o'g'limning o'rniga o'sha ariqni qozib keladi. Boring. Oyijon, Kelar lapotga olib chiqay, qo'l bilan qozmaysiz-ku. Shakar qo'llaringdan sharbat icharman. Voy, adasi boshlandi, boshlandi. Nima boshlandi? Men nima qilay? Oy! Dada! Ha, ya, boshlandimi? Xotin chiq. Aka, Malibuni zavod qiling. Suril, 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 suril. Bo'ldi, o'tib ketdi. Aniq o'tib ketdimi? Ha, bo'ldi, o'tib ketdi. Tosh o'tib ketibdi, bor soqol olay, bitta. Ana-ku, ey. Man Sardor aka nahorga oshga o'tib kelay shunday. Обед bo'ldi-ku. Ertalab uxlab qolimman. Boshlandi! Boshlandi! Aa! Nima boshlandi? Dardi boshlandi. Shoshma, yo shosh, dada. Ha, ye, hayda radomlaydi. Alo qil. Aka, Malibuni zavod qiling. Sekin, sekin. Shoshmanglar. Yangi ko'ylagim kiyib chiqay. Bo'l, hay tez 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 shu payt. Qo'shni, lappotkalarni berib turing. Darvozani oching! Qani ochiladi bu? O'tib ketdi. Ha, o'tib ketdimi aniq? Ha, oyijon, o'tib ketdi. Tushing dada. Tush, tez tez. Bo'ldi, darvozani ochmang. Yurakni yordingiz deb o'zim tug'ib qo'yay dedim. Nimaga chiqyapsiz o'zi? Bilmayman, esimdan chiqib ketdi. Xonsaroyni mana shu yil topshiriladigan orzular loyihasidan 100% to'lov qilib uy olsang, kvadrat metr 11 million 990 mingdan ekan. Bitta bosmaymizmi? Shuni olaylik. Oy, Hozir boshlanadi. Yo'q, e. Ha. Ha, vahima qilasanlar. Oy, boshlandi. Aytdim-ku. Aka, Kalit o'zimda. voy, men izlab yurib aytmaysizmi? Shoshmasdan hayda! Shoshmasdan hayda! Kerak, chuqur-chuqur nafas oling. Ey, gazni bos! Radarga tushsam, mana endi gazni bosaman. Hali bor ekan. Tuyani go'shtini yeganmi, nima balo? Ye, men tezlab keldim. Kim bolasi bu? Yema kim ola bo'langni? Bo'shatar qo'llaringdan sharbat icharman. Biz hozir akamlarga osh kerak desak, ana oshni qazon bilan keltiribdi. Buni qaranglar. Ana, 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 ana. Mana mini mis qazon, mana osh. Haqiqiy mis qozonda pishgan buxorocha osh. Bu qanaqa osh deyiladi? Oshi sofiy Buxoroni o'sha mis qozonda tayyorlanadigan dietetik osh hisoblanadi. Ana dietetik degan joyni eshitdinglar? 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 Ibn Sino tavsiya qilgan osh bu. Dietetik sog'liqqa juda ham foydali. Ana, ana bu go'sht, ana go'sht. Bugun biz go'sht yeymiz ana. Shunday qilib joy tahlil. Ana endi sabzi so'la, ana sabzi alohida beraman. Oxi, ala. Buni yeyish kerak.